Assalomu alaykum hurmatli Rivoj 98 YouTube kanali obunachilari. Bugun eng aktual bo'lgan mavzular haqida to'g'ri kelgan odamlar bilan savol berib gaplashamiz. Qani ketdik. Assalomu alaykum. Aka, qancha kreditingiz bor? Yo'q, kredit to'g'risi yo'q. Kredit вообще yo'q. Kredit olmaylar, kredit noya. O menga qara. Ko'pam meni jig'imga tegaverma. Naq bir umrga o'sha yerda qoladigan qilib qo'ymay tag'in. Qancha kreditingiz bor? Общий 14 million. Sen o'zi uka nega katta ketasan? Bunda ahvolingga qaragin. O'zi bulbulli inidek bir joyda tursang. Qancha kreditingiz bor? Kreditim yo'q mani. Yo'qmi? Yo'q. Kredit olish tavsiya berasizmi? Yo'q, tavsiya beraman. Qara qabul! Mablag' hech kimni tanimayman. Qancha kreditingiz bor? Kreditim yo'q mama. Yo'q. Yo'q. Qancha kreditingiz bor? Yo'qmi? Yo'qmi? O'ylayapman-da, kelmay qolyapti hozir. Hozir o'ylaydi men. To'xtanglar. Bilmayman, nima qilsak ekan-a? Nomon aka, qancha kreditingiz bor? Yo'q, bor kreditim. Nima bo'layotganiga hayronman. Goh kulgim keladi, goh yig'lagim. Qancha kreditingiz bor? Kreditim yo'q. Yo'q, qarzingiz ham yo'q. Qancha kreditingiz bor? Kredit yo'q, xudo xolasa. Yo'q. Xudoga shukr yo'q. Hayotni o'rgan. Faqat bir narsasi ma'qul nomi. Yaralangan qush hamon uchmoqda. Qancha kreditingiz bor? Yo'q. Yo'qmi? Rostdan. Ala, rais bu, ala. Nimalar bo'layapti rais bu? Qancha kreditingiz bor? Xudoga shukr, kredit yo'q. Oilalar vaqtida olyapmiz. Kredit olishga hojat yo'q. Hayot go'zal. Biz undan xayr ehson kutib o'tirmaymiz. Aksincha tortib olishimiz kerak hamma narsasini. Qancha kreditingiz bor? Kreditim yo'q. Rostdan. Zo'rmi hamma yo'q? Cho'tik. Yaxshi kiyinishim kerak. Yomon kiyinib yursang, qizlar sira ham qaramay qo'yadi. Kiyimingga qarab yaxshi ko'radiganlarning nima keragi bor? Senga kerak emas? Menga kerak. Aka, qancha kreditingiz bor? Kredit yo'q. Qancha kreditingiz bor? 8 ming qoldi. 800 ming qoldi. Qaysi bankdan? Bankdan emas, kreditga nasagan. Yana olasizmi? Yo'q. Qachon odam bo'ladi buningiz, ha? Aka, qancha kreditingiz bor? 89 million. 89. O, kallani ishlatib ish qilsang bo'lmasmidi? Men o'ylab ish qildim. Yarasmo qilgan ayoni. Mana do'stlar, ko'rib turganlaringizdek, ancha aksariyat xodimlarimiz krediti yo'q ekan. Iloyim hech kimni kredit olishga muhtoj qilib qo'ymasin o'zi. Halol rizqdan qo'ymasin. Kimda kimga eng sifatli, tez fursatda yetib boradigan, kuttirmaydigan temir beton mahsulotlari kerak bo'ladigan bo'lsa, mana shu ekrandagi raqamlarga murojaat qiling. Call centerimiz siz bilan bog'lanib, har qanday mahsulotlarimiz haqida ma'lumot berib, narxlari haqida ma'lumot berib, bizdan mahsulot oladigan bo'lsangiz, cheklanmagan miqdorda, har qanday miqdorga qaramasdan tez fursatda yetkazib beramiz. Hammaga rahmat. Kimni qancha qarz yoki krediti bor, kommentariyaga yozib ketamiz.